1977-yildan buyon butun dunyoda an'anaviy tarzda 18-may xalqaro muzeylar kuni sifatida keng nishonlanib kelinadi. Biz ICT Xabaruz jamoasi ham bugungi bayram munosabati bilan poytaxtimizdagi aloqa tarixi muzeyiga tashrif buyurdik. Eslatib o'tamiz, bugun bayram munosabati bilan yurtimizdagi barcha muzeylarda sayohat qilish bepul. Aloqa tarixi muzeyi esa sizga yil davomida mutlaqo bepul xizmat ko'rsatadi. Ammo bugun muzey aylanishga vaqtingiz bo'lmasa, u holda biz bilan virtual sayohat qilishga taklif etamiz. Bizni muzeyda mana shunday ajoyib robotjon kutib oldilar. Robotjon biz bilan salomlashyaptilar. Aha, qo'limni siqib ham qo'ydilar. Tanishganimdan xursandman robotjon. Хорошо. Нет вопросов. Robotjon bizga raqsga ham tushib berar ekanlar. Marhamat. Qadrli kuzatuvchilarimiz, ushbu muzey bilan batafsil tarzda tanishish uchun biz muzey xodimasi Saidopa Gapurovani suhbatga chorladik. Assalomu alaykum Saidopa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz muzeyimizga. Muzeyimiz aloqa tarixi muzeyi. Muzey binosi 2009-yilda bitirilgan va 2009-yil 24-oktyabrda rasman ochilgan muzey bo'lib, muzeyimiz 3 qavatli bino, ham yerto'la qismi bor va muzey ekspozitsiyasi 1-2 qavatda va yerto'la qismiga joylashtirilgan. O'zbekistonning boshqa muzeylaridan farqli, bizning muzeyda 70-80% uskunalarimiz ishchi holatda, ekskursiya davrida bularni hammasini ishlatib ko'rsatish imkoniyatiga egamiz. Undan tashqari muzeyimiz ochilgandan buyon hammaga har kuni tekinga xizmat ko'rsatadi. Muzey ekspozitsiyasida muzey ekspozitsiyalariga o'rin olgan magnitofonlarimiz, telefonlarimiz, bularni ishlatib ko'rsatganimizda tashrif buyuruvchi ayniqsa yoshlarimiz, yosh bolalar, hatto talabalar ham juda ham katta qiziqish bilan tomosha qilishadi. Saidopa, bilasizmi, men mana shu orqamizda turgan bahaybat ot e'tiborini tortdi. Aloqa muzeyida bu ot nima qilyapti? Ot aravamiz endi nimaga? Aloqani boshi bu pochta. Pochta 1865-yilda Turkiston hududida Toshkent shahri yaqinida Niyozbek qo'rg'onida pochta idorasi ochildi va birinchi pochta tashilmalari, ya'ni shaharlar o'rtasida pochta tashilmalari shunga o'xshagan ot aravalarda tashib berilgan. Bu yerga qo'yilgan ot aravamiz haqiqiy, bizning muzeyimiz uchun maxsus tayyorlangan Qo'qon hunarmand ustalari tomonidan aravasi haqiqiy, agar haqiqiy otga qo'shilsa yuradi. Otning o'lchamlari ensiklopediyadan olingan va shu o'lchamlarda qilingan. Yana bitta ma'lumot berishim mumkin. Ekskursiya davomida muzeyimizda turgan shu ot arava hatto ovozi ham chiqadi. Chindan ham haqiqiy otga o'xshar ekan. O'z otlardan juda ham qo'rqaman, ammo voy, bu kishnab yuborishlari ham haqiqiy otni eslatadi. Ajoyib. Ko'rsatuvimiz avvalida shu muzeyga bepulga tashrif buyurib, bemalol hordiq chiqarishingiz mumkin deya bejizga aytmadim. Albatta, sizda savol tug'ilishi mumkin, bu yerda faqatgina texnikalar-ku, u yerda qanday qilib dam olishi mumkin deya. Ammo insonlarning ko'zlari faqatgina texnikalarni ko'rib charchamasligi ham inobatga olingan holda, bu yerda mana bunday eksponatlar va ajoyib bo'lgan cholg'u asboblari ham bizning milliyligimizni o'zida namoyon
davom etgan tarzda siz uchun taqdim etiladi. Ularni barchasini bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu eksponatlar bilan bizni saytida tanishtirib o'tadilar. Ushbu ekspozitsiyamizda asosan ovoz yozib oladigan va ovoz eshitib beruvchi uskunalar qo'yilgan. Ovoz yozib oluvchi uskunaning birinchisi 1877-yilda Thomas Alva Edison tomonidan ixtiro qilingan. Nomi fonograf deb ataladi. Fonograf so'zi yunonchadan tarjima qilinganda fono ovoz, graf yozuv degan ma'noni beradi. Va bunda ovoz yozib olish uchun uskuna qo'lda boshqarilgan. Yonidagi ruchkasi bir maromda 30 abarot aylanishi va aylangan paytida valika ham aylangan. Valikaning ustiga qalayli plastina qo'yilgan. Qalay yumshoq metal bo'lganligi sababli qalaydan foydalanilgan va ovoz tebranishlari igna yordamida, ya'ni membranaga biriktirilgan igna yordamida yozilgan. Membrana ovozni qabul qiladi va ovoz bosimiga qarab turib, ignani bosgan paytida qalayli plastinaning ustida ariq hosil bo'ladi va shu ariqlarning ichida ovoz tebranishlari saqlanadi. Xuddi shu membranani teskari qo'yib turib, ovozni eshitish mumkin. Bundan keyingi ixtiro qilingan narsa bu gramofon. Emil Berliner tomonidan 1880-yilda ixtiro qilingan uskuna mexanik ravishda ishlaydi. Ustidagi barabani aylanish uchun ichida mexanizmi, mexanik soat ishlash prinsipi asosida ishlaydi va u aylanishni boshlaganidan keyin ustiga ignani qo'yilgan paytida plastinkani ariqlari ichiga saqlangan ovoz uzaytirib beruvchiga beriladi va karnay yordamida ovoz eshitiriladi. Buning ovozini pasaytirib yoki balandlatish mumkinmi? Bu uskunada ovoz sozlovchi moslamasi yo'q. Bunda ovoz faqat karnayni burilishga qarab turib, bu tomonda kamayadi, karnay burilgan tomoni ovoz balaroq chiqadi. Buni bitta noqulay tomoni ham karnayni ko'tarib yurishga noqulay. Shuning uchun ham keyinchalik patefon ixtiro qilingan. Patefon ko'tarib yurishga mos, bu yerda ham plastinka qo'yilgan va plastinkani aylanishi bu yerda ham bir xil 78 abarot 1 minutda aylanadi. Va bu yerda ham igna yordamida ariqlardagi saqlangan ovoz eshitiladi. Turganingizda uskunalarimiz hammasi haqiqiy ishchi holatda. Fonografimiz 1903-yilda Amerikada Edison firmasida ishlab chiqarilgan gramofon gramofonimiz va patefonlarimiz 1950-60-yillarda Rossiyada ishlab chiqarilgan. Yana bitta juda ham qadimiy uskunalardan bittasi bu komod gramofon. Bu ikkita uskuna bittada, ya'ni tepasida plastinka o'ynatkichi bor. Bu ham xuddi patefonga o'xshab 1 minutda 78 abarot aylanadi va betta karnay o'rnida ovoz shuddan chiqadi. Ha. Buni jovon qilib ham ishlatsa bo'ladi. Endi bu tomonga qo'yilgan uskunalarimiz bular radio qabul qilgichlar, ya'ni faqat radio uchun ishlaydi. Uzun, qisqa, o'ta qisqa radio to'lqinlarini da ishlaydi va bu tomonda turganlari radiola deb ataladi. Endi bular ikkita uskuna bittada. Ya'ni bitta ham radio eshitsa bo'ladi, ham ustida plastinka o'ynatsa bo'ladi. Faqat bittagi plastinkalarimiz gramofon patefonlarning plastinkasidan farq qiladi. Bu tip plastinka 1 minutda 33-45 abarot aylanadi va plastinkaga o'rta hisobda 10 ta qo'shuv sig'adi. Plastinkalarning ariqlari zichroq joylashgan. Mir 154 Rossiyada, model 8U Amerikada, Rigonda Pribaltikada, Telefunken Germaniyada ishlab chiqarilgan. Endi ovoz saqlovchi uskunalar faqat plastinkalar emas, lentalar ham bo'lgan, magnit tasmalar. Mana mana bu magnit tasmali magnitofon bo'lib, Dnepr 3. Bu magnitofonda 5 mm'li lentaga bir qator ma'lumot yozilgan. Lentani bir tomongagina aylantirilgan va oxirigacha aylanib bo'lgandan keyin orqaga aylantirib tashab, yana shu qatorni eshitish kerak bo'lgan. Bu 1950-yillar. Keyinchalik 60-yillarga kelib, magnitofonlarimiz ikki qatorli bo'ldi, ya'ni lentani ikki tomoniga bir qatordan yozilgan. O'tda lentani oldiga va orqa tomoniga ham aylantirib eshitish mumkin. 1970-80-yillarga kelib magnitofonlarimiz to'rt qatorli bo'ldi. Agar xohlasangiz, u magnitofonimizni ham ishlatib ko'rsatib beraman. Bu magnitofonda to'rt qator ma'lumot yozilgan. Bu yerda, ya'ni lentani yuqori qismida birinchi qatori, pastda to'rtinchi qatori, orqa tomonda o'rtada ikkinchi, uchinchi qatori yozilgan. Hozir men ishlatib ko'rsatib beraman. Mana hozir men birinchi qatordagi ma'lumotni eshitib beraman. Ya'ni birinchi qatori o'qiyapti. Agar shu tugmachasini bosadigan bo'lsam, u avtomatik ravishda 4-qatorga o'tadi.
Agar o'chirib katushkalarini, ya'ni o'sha nima lentalarni o'rnini almashtirsam, kasetalarni o'rnini almashtirsam, unda orqa tomondagi 2-chi, 3-chi qatorni eshitiradi. Demak, navbatdagi eksponatimiz bu televizorlar. Muzeyda oq-qora, rangli va raqamli televizorlarning juda ham ko'p turlarini uchratishimiz mumkin. Ushbu ekspozitsiyada asosan televizion qabul qilgichlar o'rnatilgan va bu yerda past qismida oq-qora tasvirda, tepada rangli ko'tarib yurishga mo'ljallangan va raqamli tasvirga tasvir qabul qiluvchi televizorlar o'rnatilgan va bu yerda eng qadimgi televizorimiz bu KVN 49 bo'ladi. Bu televizor Sovet Ittifoqida birinchi ishlab chiqarilgan televizor bo'lib, 1949-yilda ishlab chiqarilgan. Nomi KVN. Bu televizorning ekrani 11.5 x 16 cm. Ekrandagi tasvirni kattalashtirish maqsadida oldiga qabariq oynali linza qo'yilgan va linzaga suv solingan. Distirlangan suv bilan to'ldirilgan linzaga bir tomchi glitserin tomizilganki, suv vaqt o'tishi bilan loyqalanmasligini ta'minlash uchun. Demak, bu katta va ekran kichik bo'lsa ham, tasvirni kattalashtirib ko'rsatib beradi. Juda ham katta emas u, lekin ekrandagidan nisbatan kattalashtirib beradi. Endi yuqorida turganlar rangli tasvirdagi va bu yo tomonda ekspozitsiyalarimizga o'rnatilgan eksponatlarimiz bu jahon teleminorlarining ayrimlarining maketi qo'yilgan. Mening e'tiborimni mana bu ko'tarib yursa bo'ladigan mo'jazgina televizor tortdi. Buni istalgan joyga ko'tarib olib yurib ko'rsa bo'laverar ekanda. Bu televizorlar hozir o'zingiz aytganingizdek ko'tarib yurishga mo'ljallangan televizorlar bo'lib, bular avto ulov akkumulyatordan manba olib ishlashi mumkin. Va buni har xil joylarga borganingizda, ya'ni o'sha tog'larga borganingizda ham ishlatish mumkin imkoniyatini beradi. Ajoyib. Ekspozitsiyamiz davomida jahon teleminorlarining maketlari qo'yilgan. Bu yerda o'sha eng baland teleminora, eng qadimgi teleminorani ko'rinishi turibdi va bu tomonda qo'yilgani Toshkent shahrini Yunusobod dahasida 1985-yilda qurilgan teleminorasini 120 marta kichraytirilgan maketi turibdi. Toshkent shahrida o'zi 2 ta teleminora bor. Toshkent 1-chi teleminorasi 1956-yilda qurilgan va 6-noyabr kuni u teleminora ekspluatatsiyaga topshirilgan va bu degan so'z 1976-yil 6-noyabrdan boshlab Toshkent shahrida televizion uzatishlar boshlandi degan. Endi qarshimizda turgan Yunusobod teleminorasi Toshkentdagi 2-chi teleminora bo'lib, bu teleminora 7 yil davomida qurilgan. 1978-yilda qurilish ishlari boshlandi. 1985-yil 15-yanvar kuni ekspluatatsiyaga topshirildi. Teleminoramizning umumiy uzunligi 375 metr. Teleminoramizning oyoqlarini balandligi 93 metr, 105 metr balandligida tomosha maydonchasi, 110-115 metr balandligida 2 ta restorani joylashgan. 220 metr hozirgi kunda raqamli televizion uzatish stansiyasi qo'yilgan va yuqori qismi shamolda qimirlaydi. Qimirlash amplitudasi 3 metrgacha cho'ziladi. Teleminoramiz jahon teleminoralarining ichida balandligi bo'yicha 12-chi o'rinda turadi. Jahonda o'zi 200 dan oshiq teleminora bor. Aloqa va madaniyatni birlashtirgan uskuna bu albatta radio uzatish vositalari. Albatta siz ham bu yerga kelganingizda o'zingizni xuddi o'tmishga tushib qolgandek his qilishingiz tabiiy. Radio Karney. Radio uzatishli, yana ya'ni simli radio uzatishli Toshkent shahrida 1927-yil 11 fevraldan boshlandi. Shahar ko'chalariga, xonadonlarga radio karneylar o'rnatilgan va radio karney orqali ommaviy axborot dasturlari, o'yin kulgi dasturlar, undan tashqari bolalar uchun dasturlar uzatib berilgan. 1927-yildan 1934-yilgacha 24 soat ichida bor yo'g'i 7.5 soat radio uzatishlar bittagina kanal orqali uzatib berilgan. Bu ekspozitsiyamizga o'rnatilgan radio karney haqiqiy 1940-yilda ishlab chiqarilgan, o'zini ovoz chiqarishga uskunasidan ovozi chiqyapti. Bu uskunamiz hozir aytganimdek 40-yilda ishlab chiqarilgan, bizani muzeyga Rossiyadan olib kelingan. Oldin shahar ko'chalariga shunaqa radio karneylar o'rnatilgan va odamlar gavjum yig'iladigan joylarda, ya'ni aholi yig'ilib turib, dunyoda bo'lgan barcha axborotlarni shunaqa radio karneylar yordamida eshitib
ma'lumotga ega bo'lishgan. Axborot dasturlaridan tashqari, shu 7.5 soatda ichida o'yin kulgi dasturlar jamlangan, bolalar uchun eshitirishlar jamlangan, ya'ni ertaga ham yetib berishgan, undan tashqari sport axborotlari ham berib borilgan. Mana shunday aqlli shaharchada yashashni istarmidingiz? Ushbu aqlli shaharcha maketimizda hozirgi kundagi aqlli telefonlarimiz, aqlli uskunalarni boshqarish mumkinligi, ya'ni signal trayektoriyasini ko'rish mumkinligi imkoniyati bor. Bitta men hozir yoqganimda, masalan, mobil uskunadan mobilga qilinishi, mana shu ayol qo'lidagi mobil uskunadan o'g'lining mobil uskunasiga qo'ng'iroq qilyapti. Bazali stansiyaga boryapti. Undan kommutatsiya markaziga Kommutatsiya markazidan o'g'liga yaqin bo'lgan bazali stansiyaga keldi signal. Mana hozir o'g'lining telefoni jiringlaydi. Bu mobil uskunadan mobil uskunaga edi. Endi mobil uskunamizdan statsionarga, ya'ni xonadonga qilish. Hozir mana shu kishining qo'lidagi uskunada signal chiqdi. Yaqinidagi bazali stansiyaga boradi, undan kommutatsiya markaziga, kommutatsiya markazidan uyiga yaqin bo'lgan bazali stansiyaga keladi. Mana hozir uyida qo'ng'iroq jiringlaydi. Telefon qo'ng'iroq. Bu mobildan mobilga. Endi mobil uskunalarimiz shunchalik aqlliki, boshqa bir aqlli uskunani boshqarish mumkin. Mana meteo stansiyadan signal chiqyapti. U yaqinidagi bazali stansiyaga boryapti. Kommutatsiya markaziga yana keldi va mana mana shu aqlli teplitsani boshqarish uchun bazali stansiyaga va signal yordamida aqlli issiqxonamiz ishlaydi. Bu yerda issiqxonani ochish, yopish hamda tomchilab sug'orish ishlarini ham bemalol siz qo'lingizdagi mo'jazgina mobil aloqa vositangiz yordamida o'zingiz xonadonda bo'lmasdan turib ham bemalol boshqarishingiz mumkin ekan. Ajoyib. 2 soatdan beri kutyapman. Hali ham kelmadi. Qo'ng'iroq qilib ko'rsam ekan. 2 tiyingina pulim qolibdi. Ha, mayli. Ko'tara qolsa-chi? Boqqa o'sha yulduz. Ko'tarmadi. Ammo ikki tiyinim bekor ketmadi. Chunki bu ikki tiyin faqatgina ko'shakning narigi tarafidagi odam ko'targandagina joyga tushadi. Hozirgi kunda har bir insonning qo'lida telefoni bor. Birorta ma'lumotni kimgadir berish uchun qo'lidagi telefonidan suhbatlashish mumkin. Lekin oldin shunaqa imkoniyat bo'lmagan va shahar ko'chalariga shunaqa taksofon apparatlari qo'yilgan. Va Toshkent shahrida bunaqa xizmat 1935-yildan boshlanib, Toshkent shahri ko'chalarida taksofon apparatlari ishladi. Taksofon apparatlarida ishlatish uchun telefon trubkasini ko'tarilgan, tanga tashalgan va raqam terish uslubi bilan bog'lanish amalga oshirilgan. Bu uskuna agar 2 tiyinli tangani tashavorib suhbatlashish amalga oshmagan bo'lsa, ya'ni siz qo'ng'iroq qilgan tomonda telefon go'shagini hech kim ko'tarmagan bo'lsa, apparat avtomatik ravishda tangingizni qaytarib bergan. Bu degan so'z sizni pulingiz hech qayerda qolib ketmagan, boshqa vaqt, boshqa joyda o'sha mablag'ingiz yordamida boshqa uskunadan suhbatlashish mumkin bo'lgan. 1935-yilda Toshkent taksofoni ish faoliyatini boshlagan bo'lsa, 2011-yilda Toshkent taksofoni o'z faoliyatini tugatdi, chunki hozir unga ehtiyoj qolmadi. Tez yordam xizmati, militsiya va yong'in xizmatiga qo'ng'iroq qilish bepul bo'lgan. Toshkentda eng oxirgi ishlagan taksofon butkalari shunga o'xshagan bo'lgan. Bu Toshkent Izrail qo'shma korxonasining taksofon apparatlari bo'lib, oldingi taksofon apparatlarimiz 2 tiyinli tangada ishlagan bo'lsa, bu taksofon apparatlari kartada ishlagan. Nima deb o'ylaysiz? Dunyoning mana shunday rivojlangan davlatlarida nega endi hali ham taksofonlarga ehtiyoj sezilayotgan ekan? Simli aloqa mobil aloqadan ishonchliroq va xizmat doirasi kengroq, chunki hozirgi kunda ishlatilayotgan kabel namunalari optik tolali. Optik tolali kabellarni imkoniyati juda ham keng. Mening ismim Mustafa. Men oyim va singlim bilan aloqa tarixi
muzeyga keldim. Menga mashhodagi hamma eksponatlar yoqdi va ayniqsa telefonlar. Men ayniqsa mana shu Mahmadona va juda aqlli robot bilan tanishib oldim. Oy, qo'lim manaqa qoraydi. Men tengdoshlarim ham mana shu ajoyib muzeyga sayohat qilishga taklif etaman. Xayr do'stim, o'zingni ehtiyot qil. Mana bu ko'rib turganingiz O'zbekiston tarixidagi birinchi mobil aloqa vositasi va undan ilk bor mamlakatimizning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov foydalanganlar. Mobil aloqa vositalarining turlari ko'p. Ularning tarixi juda uzoq, ammo biz bugungi ko'rsatuvimizda ular haqida aytmoqchi emasmiz, chunki ushbu muzeydagi eksponatlar qanchalik ko'p bo'lmasin, bizning dasturimizga ajratilgan vaqt ham chegaralangan. Shuning uchun ham sizlar bilan bugungi aloqa tarixi muzeyiga qilgan sayohatimizni keyingi dasturlarda davom ettirishni lozim topdik. Shu fursatdan foydalanib muzeydagi barcha xodimlarni bugungi kasb bayramlari bilan chin qalbdan muborakbod etib qolamiz. Salomat bo'ling.